Assalomu alaykum, Islom Ustuz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli aka ukalar. Mana bugun, xudo xohlasa, bir nechta darvozamizni tayyorlab, xudo xohlasa, o'rnatish jarayoniga keldik. O'rnatishdan oldin sizlarga bitta chiroyli qilib обзор qilib beraylik dedik. Hurmatli aka ukalar, kimga shunaqangi darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ekrandagi nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Xudo xohlasa, darvozalarimizni ko'rib turibsizlar. Bu yerda kachaligimiz ham bor. Kachaligimiz ham доставка ga tayyor bo'ldi. Hurmatli aka ukalar, endi birinchi darvozamizga keladigan bo'lsak, birinchi darvozamiz eniga 350, bo'yiga 370, 1 kvadrat metri 850 ming so'mlik variantimiz, ikkilik лист dan tayyor bo'lgan ikki qavatli, yarim ikki qavatli darvoza, hurmatli aka ukalar. Tepalarini ko'ryapsizlar, juda ham ideal holatda chiqqan darvozamiz. 1 kvadrat metri 850 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Materialiga keladigan bo'lsak, profillarimiz 6 ga 4, 1,5 стена, лист larimiz ikkilik, o'rtaga yana yeringoq лист bosilgan. O'rtalarini shaxmat qilib berganmiz mana, xudo xohlasa. Haytek hisoblarni ham qo'yib berganmiz. Juda ham chiroyli chiqqan eshigimiz o'ng qo'lda chekkada ochiladi. Ikkinchi darvozamiz. Bu darvozamiz Yozyovonga o'rnatamiz, Qoratepa mahalla fuqarolar yig'iniga. Xudo xohlasa, bu darvozamiz Toshkentga chiqib ketadigan darvoza. Ikki qavatli darvoza bunisi ham. Bu ikki qavatli darvozamiz eniga 4 metr, bo'yiga 380, tepasi alohida промоги bor, yonida отдельный eshigi bor. Darvozamiz oldiga ochiladi, ochilish qismi. Ikkilik лист ga betiga барг лист bosib tayyorlab berganmiz. Buni ham, buni rangi глянцевый, xudo xohlasa, ko'rib turibsizlar. Juda ham идеальный holatda chiqqan. Промоги tepasi alohida setkali, 60 santimetr ochilmaydigan joyi bor. Eshigimiz yonida 90 santimetr ochiladi. Darvozamiz tashqariga ochiladi. Общий summasi 13 million 800 ming so'm bo'lgan. Mana bu darvozamizga keladigan bo'lsak, bu darvozamiz ham juda ham chiroyli chiqqan, шоколадный. Bu darvozamiz Beshariqqa o'rnatiladi. 1 kvadrat metri 800 ming so'mlik varianti, шарманка лист li darvoza. Ko'rib turibsizlar, шарманка лист li darvozamiz ham juda ham ideal holatda, краска larimiz шоколадный bo'lgan. Juda ham chiroyli. Eshigimiz o'rtada, tepasiga setka qilib berdik deyishadi. Tepasiga qo'l mehnat qilib, guldan qo'yib berganmiz. Bu darvozamiz размер i eniga 310, bo'yiga 3 metr, общий summasi 8 million so'm bo'lgan. Kvadrat metri 800 ming so'mdan. Ko'rib turibsizlar, xudo xohlasa, juda ham идеальный holatda chiqqan kachaligimiz 3 million so'm, доставка qilib beramiz vodiy bo'ylab, xudo xohlasa. Bemalol murojaat qilaverasizlar, aka ukalar. Bu yoqda yana bitta darvozamiz bor. Yarim ikki qavatli bu darvozamiz ham kvadrat metr 1 million so'mdan. Лист lari ikkilik, yuziga yana чётер лист qoplangan. Полный yollari ham, chaspaylari ham 1,5 qalinlikda, profillari ham 1,5 qalinlikda. Заказ bo'yicha 1,7, 1,5 стена qilib tayyorlab beraveramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz. Voha tomonlariga kelishilgan holda. Xudo xohlasa, bemalol murojaat qilaverasizlar, aka ukalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Qo'llab-quvvatlab bitta layk bosib qo'yaverasizlar.